Sanoat mavzusunda devam etmiz. Mamlakatimizning janubiy hududi Boysun tumanida qiymati 5,5 million dollarga teng bo'lgan asfalt, beton hamda qum shag'al ishlab chiqarish zavodi qurilmoqda. To'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiya mablag'lari evaziga amalga oshirilayotgan mazkur loyiha imkoniyatlari xususida muxbirimiz so'z yuritadi. Boysun tumani tabiiy resurslarga boy hudud. Shuni inobatga olib tumanda qurilish materiallariga ixtisoslashtirilgan kichik sanoat zonasi tashkil etildi va qiymati 84 milliard so'mlik loyihalar yo'lga qo'yilishi belgilab olindi. Xususan hududda Ozarbayjon, Turkiya va Tojikistonlik investorlar tomonidan qiymati 5.5 million dollarga teng to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiya mablag'lari evaziga asfalt, beton hamda qumshag'al kabi qurilish materiallari ishlab chiqarish loyihasi amalga oshirilmoqda. Ushbu sa'y harakat yakuni bilan 250 likda yangi ish o'rni yaratiladi. Tumandagi Sayrob massivida umumiy qiymati 10 million dollarga teng bo'lgan sement ishlab chiqarish loyihasining birinchi bosqich ishlari yakunlangandan so'ng Turkiya va Tojikistonlik investorlar jalb etildi va loyihaning ikkinchi bosqich ishlari boshlab yuborildi. Mazkur loyiha joriy yil yakuniga qadar foydalanishga topshirilishi ko'zda tutilgan. Klinker mahsulotini vodiydan, Toshkentdan olib kelar edi sement ishlab chiqarish uchun. Lekin xomashyosi o'zimizda bor. Hozirgi kunda o'sha klinker mahsulotini ishlab chiqarish uchun peshka qurilishlari boshlab yuborildi. 3 oy ichida peshka ishga tushirilsa, kuniga 500 tonna sement mahsuloti ishlab chiqariladi. Ishlab chiqarilayotgan 500 tonna sement mahsulotini 350 tonnasi yo'l qurilishiga ishlatiladi. Qolgan 150 tonnasini ichki bozorlarimizga sotadi. Tuman hokimligi bergan ma'lumotga ko'ra, bugun tog'li hududda 10 ta xorijiy va qo'shma korxonalar faoliyati yo'lga qo'yilgan. Xususan, Turkiya va Tojikistonlik investorlar tomonidan umumiy qiymati 6 million dollarga teng to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiya mablag'lari hisobiga qurilish materiallari ishlab chiqarish loyihalari amalga oshirilmoqda. Ulardan biri zamonaviy eshik deraza romlarini ishlab chiqarish. Qiymati 200 ming dollar bo'lgan mazkur loyiha asosida bir necha yillardan buyon foydalanilmay kelinayotgan binoda bugun 20 ta yangi ish o'rni yaratildi. Zamonaviy eshiklardan tashqari bu yerda yotoqxona, oshxona hamda yumshoq mebellar ham ishlab chiqarilmoqda. Hali oldinda yana rejalarimiz bor. Shu yilning yakuniga qadar qiymati 2 million dollarga teng bo'lgan yana bir loyihani yo'lga qo'ymoqchimiz. Buning uchun tumandagi bo'sh turgan binolarni olib, zamonaviy tarzda ta'mirlab, hududdagi ishsiz aholi uchun munosib ish o'rni ham yaratamiz. Maqsadimiz ham shu. O'ylaymizki, bu biz uchun ham, boysunliklar uchun ham xayrli bo'ladi. Boysun için bizim için hayırlısı olur. Tumanni ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish dasturi doirasida umumiy qiymati 173 milliard 381 million so'm bo'lgan 39 ta loyiha amalga oshirilishi va 497 ta yangi ish o'rinlari yaratilishi reja qilingan. Xususan, Boysunlik tadbirkor tomonidan 22 o'ringa mo'ljallangan umumiy qiymati 7 milliard so'mga teng bo'lgan tibbiyot klinikasining qurilish ishlari yakunlanish arafasida. Xizmat ko'rsatishning turizm yo'nalishida ham sayohatchi va mehmonlar uchun munosib sharoit yaratish maqsadida ayni payta qiymati 47 milliard so'mga teng bo'lgan loyiha asosida turizm maskani qurilmoqda. Bundan tashqari, hunarmandchilik markazini tashkil etish, Zovboshi hududida dor yo'li qurish loyihalari ustida ish olib borilmoqda.